O'sha o'rtoqlaringiz jonimga tegib ketdi. Sizga ikkita variant: yo ularni, yo mani tanlaysiz. Har safar o'shalarni oldiga ketasiz mani chopib. Kim? Alo. Alo, Jalol. O do'stim. Bugun restoran bor qizlar bilan ichimda. O, как раз men ham qizim bilanman-da, do'stim. Qo'y o'sha qizingizni og'zi sasiydi, uzun sizga oyog'i ham sasiydi, nima qilasan uni? San emas, sandan oldingi qizim aytyapti. Yo'q, o'shani aytyapman, sariq sochli Shahlomi? Ha, bir minut. Shuni gaplashib kelaman. Normallik-ku. Bu sanga normallik. Kechirasiz, javob aka, kechirasiz, man ataylab qilmadim. Xohlasangiz yuring uyimga, quritib beraman, yuring. Ishqisi yuraver, kun issiq bo'lsa, qurib qoladi, siqilma, ketdik. O'zi yaxshimisan? Voy bila, u shuni xohlagan ekan. Yaxshi qiz, kechirasiz, bu tovuqni old oyog'imi, orqa oyog'imi? Qaysi tarafga? Kulgili emas. Hozir 5 minutda yetib boraman. Dadasi, man ichdim. Bu kunimgacha ichdim. Tugaganimcha ichdim. To'yganimdan ichdim. Xo'p, qochib turing. Qo'shni va xotiningiz yana biznikiga chiqyapti. Я алкаш, ты алкаш. Uyda kim xo'jayin? Siz? Kim xo'jayin deyapman? Siz xo'jayin? Bo'lmasa, idish yuvishni o'rgatma menga. Let's go. La la la. Bitch, I'm like aristocrat. Yaxshi qiz, kechirasiz. Sumkangiz og'irmi yo yengilmi? Bilmadim nimaga? Shu gapayotganimda solib qolsangiz og'riydimi yo'qmi shuni bilmoqchi edimda. Yo'q. Bilaman, hozir nomerimni so'ramoqchisiz, lekin sal xijolat bo'lib turibsiz a? Unaqa emas. Bo'lmasa yozing. Ayting. 94 132. Aytgancha men shoshilib turgandim, ozgina zarur ishlarim bor a. Oxirini aytmaysizmi? Taqdirga ishonasizmi? Ishonaman. Biz albatta ko'rishamiz. Koroleva uda. Assalomu alaykum. Ya sizni bunaqa hunarlaringiz ham bormi hali? Qo'shiq ham aytib yuboraverasiz kamiga. Boshlig'am bo'lib qo'yaveraman. O'zi mana shu narsani o'ylab turuvdim. Ko'chaga chiqsam og'aynilarim san boshliq bo'lib ancha kibrlanib ketding deydi menga. Bugun bir kibrni sindirish uchun ofitsiantlik qilsam, o'zi ofitsiantlikdan boshlaganman mana. San mani o'rnimga boshliq bo'lasan. Nima deding? Men tayyorman unda. Kim? Eski tanishim. Ha, mayli. Zakaz bera qolaylik, a? Ha, olayapsan. E qasho? Nima? Ha, boshlig'i deyna sana. Ha, u eski qizim yigiti bilan ketdi. Qaramaysanmi? Chaqirmadi-yu. Ofitsiant. Vay. Shedevr restoranimizga xush kelibsizlar. Nima buyurasan? Sizlar. Voy, siz boshliqman deb kerilib yurardingiz-u. Ofitsiant ekansiz-ku. Man hali ham boshliqman mana shu restoranga. U shedevr menga qarashli, voy. Sen qanaqa ofitsiant? Ha, ko'rinib turibdi boshliqligingiz. Girgitdan. Sen bu ustimdagi formani ko'rib ofitsiant ekansiz dema, man hali ham boshliqman. O, O'zan g'alatiroqmisan, nima mehmonlar oldiga ichimyapsan? Uzr, mehmonlar yangi kelganda. Yo'q, bo'lar ekansiz. Man bu kiyimingni kiy. Ishdan bo'shading. Ashsan qaravorlaring bor, uzr, yangi ishga kelganida aytib yurmaysizlar.